Yana motorimiz keldi. Endisiga ham заказ berasizlar. Imkon boricha katta partiyada olib keldik. O'tgan safar umuman ko'p odam ulgurmagan edi. Mana motorlarimiz, xullas. Aloqaga chiqaverasizlar. O hamma komplektda chiqqan, ana narsalari. O jinim, o. Mana hamma narsasi, mana полный boklarigacha. Mana 25 soat aloqadamiz, faqat Telegramdan. Telegramga o'tib, bemalol yozaverasizlar. Ishlarini bitkazib beramiz. Adresimiz Marg'ilonda, Langar asfaltida. Bemalol kelib olib ketishlaring mumkin. Наличие da bor, katta miqdorda nechta kerak bo'lsa, оптом ga ham, donaga ham kelishaveramiz. Adresimiz Langar asfalt yo'li, metan заправка dan o'tgandan keyin chap tarafda Skuter uz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Motorlarimizni narxi eski narxda qo'yilgan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narx o'zgarib qolish плюс-минус lari mutlaqo qiyinroq. Imkon boricha o'zgarasizlar.